Assalomu alaykum. Azizlar, bugun bir chiroyli olimpiada misolini ishlashga harakat qilamiz va bu xonada Vil sin teoremasi haqida juda chiroyli tushuncha berib o'tishga harakat qilaman. Inshaalloh tushunasiz degan umiddaman. Bu olimpiada misollarini ishlab yuradigan ko'pchilik uchun foydali va oddiy abituriyent uchun ham juda ham foydali. Detendga tushib qolish mumkin. Tushib qolsa bemalol ishlab ketaverasiz. Hech qanaqa ziyoni yo'q. Bu yerda bu tushuncha Wilson teoremasi qayerdan keldi, nimaga buni tushuntirasiz deganlarga o'sha ustozlar o'rtasida olimpiada viloyat bosqichi, tuman bosqichi emas, viloyat bosqichi, mana yuqorida yozib qo'ygan O'zbekiston Xalq ta'limi vazirligi, shu mana o'qituvchilar o'rtasida olimpiada, man o'zimizga kerakli betni ochib oldim. Endi Wilson teoremasiga doir bitta misol tushib qoldi. Shu bahonada sizlarga tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Mana 6-chi misolga e'tibor bering. 6-chi misolda Wilson teoremasi haqida gap boradi. Hammaga ko'rinyapti degan umiddaman. Wilson teoremasi nima? Wilson teoremasida nima deydi to'g'riroq? Belgilab qo'yin. 6-chi misolni ishlayapmiz. 100 faktorialni 101 ga bo'lgandagi qoldiqni toping. Aslida agar 100 faktorialni 101 ga bo'lib ko'rmoqchi bo'lsangiz, bu ancha mehnat qilish kerak va to'g'risi uni evlash qiyin. Evlolmaymiz, hatto o'zim ham. Agar shu qoidani yaxshi bilib olsangiz, bemalol ishlayverasiz. Wilson teoremasida quyidagicha gap gapiradi. Agar P tup son bo'lsa, deydi, mana bu yerda alohida yozaman. P tup son deydi mana. Bu P'yim tup son deydi mana. Yozib qo'yaman. Tup son. Agar P tup son bo'lsa, doim deydi P minus 1 faktorial plus 1. Ana shu yig'indi deydi. Uchta nuqta qo'yib qo'yaman. Uchta nuqta degani bo'linadi degani. Bo'linadi P'ga, o'sha tup songa o'ziga bo'linadi deydi. Ya'ni P minus 1 faktorial plus 1 soni doim P ga qoldiqsiz bo'linadi deydi. Qani tekshirib ko'ramiz. P ni o'rniga son olaman. P tup son deyapti. P ni o'rniga 2 son olaman. 2 sonni olsam, mana bu yerda tekshirib ko'ramiz ana, olib kelib. 2 minus 1 faktorial plus 1 soni 2 ga bo'linarmikin? Mana bu 2 ni o'ziga bo'linishi kerak. Mana bu yerda P ga bo'linadi deyapti-ku, mana P tup sonida. 2 ga bo'linarmikin? Hisoblab ko'ramiz. 1 faktorial 1 ga teng, 1 ni qo'ysak 2 bo'linar ekan. P tup son bo'lsa bo'ldi mana. Endi 3 tekshirib ko'ramiz. 3 tup son bo'lsa 3 minus 1 faktorial, ya'ni P minus 1 faktorial plus 1, ya'ni 1 ni qo'shsak 3 ga bo'linishi kerak. 1 ni qo'ysak 3 ga bo'linishi kerak. Qani 3 minus 1 faktorial degani 2 faktorial. 2 1 ni qo'ysak 3, bu ham bo'linadi. 5 olib ko'ramiz. 5 olib ko'rsak 5 tup son 5 minus 1 faktorial bo'ladi. 5 minus 1 faktorial plus 1. Hisoblab ko'ring shu yerda. Bu 4 faktorial 24, 1 qo'shsak 25. Rostdan ham 5 ga bo'linyapti. Demak, bu juda oddiy qoida ekan. Demak, bundan kelib chiqadi. Biz masalan 7 ga bo'linishini tekshirayotganimizda 7 tup son 7 minus 1 faktorial ga 1 ni qo'shsak, demak u 7 ga bo'linyapti. Demak, biz xulosa qilamiz. 7 minus 1 faktorialga 1 ni qo'shsak, 7 ga bo'linsa, ana bu 1 ni qo'shmasak, demak bu qoldiq bo'lib qoldiq qolib ketadi. 1 ni qo'shmasak, 1 ni qo'shsak 7 ga bo'linsa, 1 ni qo'shmasak 7 ga bo'lganda nechi qoldiq qoladi? Ya'ni 6 taqsim 7 bo'lib qoladi, boshqacha qilib aytganda. 1 ni qo'shsak 7 ga bo'linyaptimi? Demak, 1 ni qo'shmasak o'zi 6 qoldiq qoladi. Demak, yuqoridagi 6-chi misolga qaytadigan bo'lsak, 100 faktorialni 101 ga bo'lgandagi qoldiqni toping deyapti. Misolga e'tibor bering. Demak, 100 faktorialni 101 ga bo'lgandagi qoldiqni toping deyapti. 101 tup son mana, 101 tup son bo'lsa, 101 101 minus 1 soni dedim. Ya 1 ni qo'shsak bu albatta 101 ga qaytib bo'linadi qoldiqsiz. Demak, 101 dan 1 aysak bizda 100 faktorial bo'ladi. 100 faktorialga 1 ni qo'shsak 101 ga qoldiqsiz bo'linar ekan. Demak, 1 ni qo'shmasak esa
101'ga qoldiqli bo'linib qoladi. Ya'ni birini qo'shmasak 101'ga bo'lganda albatta 100 qoldiq qoladi. Demak, qoida azlar p tub son bo'lsa, p tub son bo'lsa p minus 1 faktorial sonini p minus 1 faktorial soniga 1'ni qo'shsak p'ga bo'linsa u degani 1'ni qo'shmasak p minus 1 faktorial sonini p'ga bo'lganda doimo qoldiq p minus 1 bo'lib qolaveradi. Nimaga? Chunki 1'ni qo'shib qo'yganimizda p'ga bo'linyapti. Demak 1'ni qo'shmasak 1 kam qoldiq qoladi, o'sha sondan bitta kam qoldiq qoladi. Demak javobimiz 100 chiqadi. Sizlar tushundingiz degan umiddaman. Sizlar bilan ustoz Abdulloh Bug'oyev bo'ldi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling deb qolamiz.